الحمد لله الذي نصب من كل كائن على وحدانيته برهانا وتصرف في خليقته كما شاء عزا وسلطانا واختار المتقين فوهب لهم أمنا وإيمانا وعم المذنبين بحلمه ورحمته عفوا وغفرانا ولم يقطع أرزاق أهل معصيته جودا وامتنانا روح أهل الإخلاص بنسيم قربه وحذر يوم الحساب بجسيم كربه وحفظ السالك نحو رضاه في سربه وأكرم المؤمن إذ كتب الإيمان في قلبه حكم في بريته فأمر ونهى وأقام بمعونته ما ضعف ووهى وأيقظ بموعظته من غفل وسهى ودعا المذنب إلى التوبة لغفران ذنبه رب عظيم لا يشبه الأنام وغني كريم لا يحتاج إلى الشراب والطعام الخلق مفترقون إليه على الدوام ومضطرون إلى رحمته في الليالي والأيام أحمده حمد عابد لربه معتذر إليه من تقصيره وذنبه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مخلص من قلبه وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصطفى من حزبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المهمانlar bugungi taqdimot marosimimizni ochiq deb e'lon qilamiz va salaflarimizning odatlariga binoan taqdimotimizni Qur'on tilovati bilan boshlaymiz. Tilovatni Hasanxon Yahyo Abdulmajidov qilib beradilar. Marhamat. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير
basir. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها يُحَلَّوْنَ فِيهَا مِنْ أَسَاوِرَ مِنْ ذَهَبٍ وَلُؤْلُؤًا وَلِبَاسُهُمْ فِيهَا حَرِيرٌ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة واجعله لنا حجة يا رب العالمين يا منزل البركات ورافع الدرجات الله سبحانه وتعالى اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم احفظ أئمة المسلمين وعلماءنا الكرام الله سبحانه وتعالى أشبه رمضان مبارك رمضان كل ردا كتاب تقديمات مناسبة بلان qilingan hozirgi tilovatni savoblardan o'tib ketgan barcha mu'mini mu'minot muslim muslimotlarni o'tgan barcha islomga xizmat qilgan ulamolarni ayniqsa shayx hazratlarini bahramand aylab yotgan joylar ruhi rayhoni jannatin naimlardan qilsin u zotni izlaridan borib xalqimizga mu'min musulmonlarga xizmat qilib turgan imomlarimiz mana ularning boshlari ulamolarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zini hifz himoyatida asrasin. Umrlariga rizqlariga barakotlar bersin. Xonadonlariga barakotlarni nozil qilsin. Va sallallohu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Rahmat, mag'firat va do'zaxdan najot oyi bo'lmuş muborak Ramazon oyi ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Alloh ushbu oyda qilgan va qiladigan amallarimizni husni maqbul aylasin. Ana shunday shukuhli kunlarda ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning ilmiy merosini o'rganish va xalqimizga, musulmonlarga yetkazish borasida olib borilayotgan xayrli ishlarning davomi o'laroq Hilol nashr. Nashriyot matbuamiz ustozimizning qalamlariga mansub navbatdagi ikki kitob Mu'minning najoti deb nomlangan mufassal zakot kitobi hamda ochiq xat kitobining ruscha tarjimasi Открытое послание kitobini o'z siz azizlarga taqdim etadi. Mu'minning najoti kitobi islom arkonlariga bag'ishlangan turkumga oid navbatdagi kitob bo'lib, turkumning dastlabki Mu'minning meroji deb nomlangan mufassal namoz kitobini muallifning o'zlari xalqimizga taqdim etgan edilar. Uzoddan keyin chop etilgan Mu'minning qalqoni kitobi kabi bugun taqdim qilinajak Mu'minning najoti kitobini ham ustozimizning siz azizlarga qilgan navbatdagi Ramazon tuhfalari sifatida qabul etib, xayrli duolar qilishingizni so'raymiz.
Söz navbati Mo'minning najoti kitobi haqida batafsil ma'lumot berish uchun Hoca Alambardor Jami Masjidi noibi imomi Husayinxon Yahyo Abdulmajidovga marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal'aqibatu lilmuttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli ustozlar, aziz dindoshlar, qadrli mehmonlar, Alloh subhanahu va taolo ushbu majlisimizni xayrli, barakali qilsin, qudumlaringizga hasanot bitsin. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Alam tara kayfa daraballohu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fis sama'. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها الله سبحانه وتعالى إبراهيم سورة سداء تدكي كرمي سمى الله پاك كلمة پاك سوزجة كلمة طيبة بر درختنا أخشتده و درختنين إلدزلر مستحكم ورنشكن شاخلر أسمان ده أزنين سمرسن ربنين إذن إلى بيرب ترده har onda har damda berib turadi. Ustozimiz Alloh subhanahu va taolo rahmat qilsin, shayx hazratlari millat ustozi o'zotning meroslari, ilmiy asarlari, ijodlari ana shundoq kalimayu toyibaga o'xshagandir. O'sha daraxt misolidir. Ildizlari mustahkam, shoxlari osmonda Allohning izni ila har dam har nafas o'zining samarasini berib boradi. Chunki bu ilm pok qalbdan chiqqan, pok niyat bilan taqdim qilingan va pok so'zlardan iborat. Bu daraxtga arra solganning o'zini qo'li kesiladi, tosh otganning o'zini boshi yoriladi. Ana shu sersamar, serhosil daraxtning samaralaridan biri siz bilan biz bugun qarshi olib turgan mo'minning najoti asari bo'lib mufassal zakot kitobi. Yuqorida boshlovchi aytib o'tganlaridek, ilgarga mo'minning meroji, mo'minning qalqoni asarlari taqdim qilingan. Birinchi asarni hazrat o'zlari hayotlarida taqdim qilgandilar. Orzu qilardik bugun ham o'zlari bo'lsa, o'zlari taqdim qilsalar, Allohning irodasi siz bilan bizga bu xizmat qolib turibdi. Hazrat Tafsiri Hilol, Hadis va hayot, Kifoya, Ruhiy tarbiya kabi yirik asarlari va boshqa asarlarida zakot haqida oyatlar, tafsirlar, oyatlar tafsirlari, hadislar, sharhaganlar va hokazo hukmlarni bayon qilganlar. Oddiy o'quvchiga ana shu katta asarlarni bir joyga jamlab kelib o'qish imkonsizroq. Asarlarni jamlagan taqdirda ulardagi ma'lumotlarni fikrga jamlash deyarli imkonsiz hisoblanadi. Shuning uchun hazrat o'zlarining tashabbuslari bilan ana shu rukunlarga bag'ishlangan asarlarni taqdim qilganlar, o'sha silsila boshlangan, ya'ni bunda o'sha kitoblarda Tafsiri Hilol, Hadis va hayot va boshqa asarlarda kelgan zakotga doir mavzudagi oyatlar, hadislar, fiqhi hukmlar, matnlar hammasi bir joyga jamlangan. Undan tashqari bu asarda savol-javoblar, odamlardan tushgan savollarga javoblar ham kiritilgan. Asarda zakotning ta'rifi, uning mohiyati, uning hikmatlari, ijtimoiy o'rni, iqtisodiy o'rni va hokazo manfaatlari zikr qilingan. Shuningdek, zakotning hamma jabhasi deyarli zikr qilib o'tilgan. Molxonalardagi, chorvalardagi zakot qanday bo'ladi? Ziroatdagi, ekin-tikindagi zakot qanday bo'ladi? Dafinadagi ko'mib qo'yilgan xazinalardagi zakot qanday bo'ladi? Yer osti boyliklaridagi zakot qanday bo'ladi? Suv osti boyliklaridagi zakot qanday bo'ladi? Tilla kumushdagi zakot qanday? Naqd puldagi zakot qanday? Taqinchoqlardagi zakot qanday? Qimmatbaho toshlardagi zakot, hovli joy ulovlaridagi zakot, ish qurollari dastgohlarga nisbatan zakotning hukmi, shirkatlar hissadorlik, aksiyadorlik shirkatlarini zakotlari, daromad zakoti, hatto harom molning zakoti qandoq?
topib olingan molning zakoti qandoq. Shu kabi masalalar to'la bayon qilingan. Oyatlar asosida, hadislar asosida, fiqhi matnlar, fatvolar asosida, Hanafi mazhabi asosida bayon qilingan. Shu bilan birga foydalanuvchiga qulay bo'lishi uchun zakotlarning jadvali ham berilgan. Qo'ylar zakoti bo'lsa, boshqa zakot bo'lsa, zakot berish uchun jadvallar ham taqdim qilingan. Shuning uchun biz aytamizki, bu asar boy va kambag'alga, erkak va ayolga, dehqon va cho'ponga, savdogar va sanoatchiga zarur. Har bir musulmon buni olib o'qish kerak, unga amal qilishi kerak bo'ladi. Asardagi savol-javoblar, odamlardan tushgan savollarga berilgan Hazrat tarafidan berilgan javoblar ham asarni xalqchil ommabop bo'lishini yana ham ziyoda qilgan. Asar o'zining zakot mavzusiga doir ma'nodan kelib chiqib, mu'minning najoti deb atalgan. Haqiqatda inshaalloh mu'minning najoti dunyoda adashuvdan, xatodan, haromdan, oxiratda azobdan najot bo'ladigan bir asar bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni ustozimizning ilmlaridan, xususan mana shu asardan manfaatlanishimizni o'zi muvaffaq aylasin. Xalqimiz uchun, yurtimiz uchun, ilmimiz uchun manfaatli, barakotli bir asar bo'lishini Alloh o'zi nasib etsin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat qoraka. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Ma'lumki, Ochihat kitobi bugungi kunda nafaqat islom olami, balki butun dunyoni eng og'ir muammosiga aylangan hodisaga bag'ishlangan. Shayx hazratlari hayotlarining so'ngidagi oxirgi taqdimotlardan birida bu kitobning ilk nusxasini taqdim qilgan edilar. Afsuski, bu kitobning ikkinchi nashrini va uning ruscha tarjimasining chop etilganini ko'rish ustozimizga nasib qilmadi. Ammo bugungi kabi yangi kitoblarning chop etilishi, ularning keng musulmonlar ommasi tomonidan qizg'in kutib olinishi, bu kitoblarning xalqimiz tomonidan sevib o'qib o'rganilishi, minnatdor o'quvchilarning ixlos bilan qilgan duolari shayx hazratlarining ruhlarini shod etishiga ishonchimiz komildir. Alloh taolo ulug' ustozimizni ushbu joriy sadaqalardan hosil bo'layotgan savoblardan bahramand aylasin. Barchamizga ma'lumki, shayx hazratlari ahli sunna va jamoa mazhabi asosida pok aqida va musaffo islomga intilish, Qur'on va sunnatni o'rganib amal qilish, islomiy ma'rifat taratish, salaf solih ulug' mujtahidlarga ergashish, keng bag'irlik va birodarlik ruhini tarqatish, diniy savodsizlikni tugatish, ixtilof va firqachilikka barham berish, mutaassiblik va bid'at xurofatlarini yo'qotish shiori ostida fidokorona mehnat qildilar. Barakali ilmiy ma'rifiy faoliyat olib bordilar. Ustozimiz chinakam olim, haqiqiy vatanparvar inson sifatida jamiyatda yuz berayotgan voqea hodisalarni diqqat bilan kuzatib borar, undagi ba'zi bir illatlarga hozir javoblik bilan raddiyalar yozib, haq yo'lni, to'g'ri yechimni ko'rsatib berar edilar. Bugun taqdim qilinayotgan Открытое послание kitobi ham bu fikrimizning yorqin dalilidir. So'z navbati ushbu kitobning mas'ul muharriri Alisher Aliyevga, marhamat. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Da budu neskanchayemy vosvaleniye vsevishnyego Allahu, zdelavshemu dlya musulman znanie osnovy pravilnykh reshenii. Да будут благословения и приветствия пророку Мухаммаду Мустафа, завещавшему своей уме непрестанно искать знания. Амма баъд, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сегодня мусульманский мир переживает один из самых тяжелых периодов в своей истории. Проливается кровь тысячи людей, и в основном кровь мусульман. Проливается кровь, наблюдается насилие и беззаконие. Они охватили многие мусульманские страны. Это Ирак, Сирия, Ливия, Йемен, Сомали, Ливан, Тунис, Египет, Афганистан и много другие страны. История еще никогда не знала, чтобы когда-либо мусульманская умма была в такой сложной, противоречивой ситуации, как сейчас. Источников наших общих бед и проблем сегодня много. Главное из них – это отсутствие религиозных знаний. Именно отсутствие знаний привели к взаимным разногласиям,
к разладу среди самих мусульман привели к тому, что мусульмане не прислушиваются к словам улемов, не внемлют их наставления. Об этом сегодня много говорят, пишут, даются оценки ситуации. Таким же образом появилась и книга «Открытое послание», которую мы сегодня представляем. Книга «Открытое послание» является одним из последних трудов известного богослова, мусульманского деятеля, шейха Мухаммад Садыка Мухаммад Юсуфа, рахматуллахи алейх, кто был одним из величайших и выдающихся ученых мужей нашей эпохи, и кто недавно покинул наш этот мир. Шейх Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф, рахматуллахи алейх, свою жизнь полностью посвятил делу возрождения исламских наук, распространению света Аллаха, чтобы показать людям истинный ислам, показать все его преимущества и достоинства, его легкость. В книге автор рассказывает о так называемой организации ИГИШ, об исламском государстве Ирака и Шама, что находится сегодня в центре внимания всего мирового сообщества и которое превратилось во всеобщую глобальную проблему. Книга шейха, по сути, состоит из четырех основных составляющих. В первой части описывается история возникновения террора, история возникновения террористических движений, условия и причины появления исламских вооруженных формирований, причины появления упомянутой организации ИГИШ и объявленного ею исламского государства, а также в книге делается сжатый, но в то же время детальный анализ исторических ошибок, возникших в результате недальновидной политики сильных мира сего, с одной стороны, и малограмотности группы мусульман, с другой. Вторая часть книги посвящена вопросам основ фикха, в частности, правилам иститаата, то есть посильности в выполнении обязательств перед исламским шариатом. Приводятся аргументы в пользу того, что ислам есть религия облегчений, а не затруднений, что шариат всегда облегчает обязательства, а не отягчает их, и посему делает их посильными для выполнения. Третья часть книги, она полностью состоит из собственно открытого послания, которое подписали 126 авторитетных улемов мира, в том числе и наш наставник шейх Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф, рахматуллах алейх. Однако термины и некоторые дополняющие фразы в русском переводе в этой версии послания, в этой версии послания они приводятся с учетом редакции покойного автора, рахматуллах алейх. Четвертая, заключительная часть книги посвящена примерам из истории, которые имели место во времена праведных халифов и которые по своим масштабам и распространению смуты среди мусульман по сценарию своего развития напоминают трагедии наших дней. Рассказывается о кознях зачинщиков смут в прошлом, о методах их действий, а также излагается и об отваге, которую продемонстрировали лучшие люди нашей умы. И этим самым защитили людей от зла подстрекателей. Эти ценные сведения приводятся под заглавием «Открытое послание истории мусульманам». В целом книга раскрывает историю появления современных безмазхабников, такфиристов и джихадистов, срывает маску с лица тех, кто выдает себя за истинных мусульман и творит, пользуясь этой маской, зло против мусульман. В ней автор доступно описывает главные ошибки этих заблудших людей, неопровержимыми доказательствами разоблачает сущность их действий и их идей. В наш век информационных войн, когда полем боя стали сознания людей, эта книга без преувеличения может послужить щитом для всех мусульман. Поэтому для каждого мусульмана, несомненно, эта книга будет очень полезной. Обобщая содержание книги, можно сказать, что все несчастья мусульман большей частью исходят от них самих, от незнания своей религии, что им следует незамедлительно устранить свои недостатки обретением знаний. Изучать подлинную, чистую, васатийную религию досконально, последовательно и следовать своим знаниям. Таково было наставление нашего учителя. И быть терпимыми друг к другу. Сейчас землю озаряет свет Рамазана. В связи с этим в конце своего выступления хотелось бы вспомнить лишь об одном эпизоде, что имело место во времена пророка, саллаллаху алейхи ва саллям.
Когда посланник, алейхиссалату вассалам, спешил к своим сподвижникам с вестью, с радостной вестью о том, что в какой день именно приходится Лайлатул Кадр, ночь предустановления, по пути он увидел двух своих сподвижников, двух мусульман, которые ссорились. Из-за волнения, вследствие этого маленького конфликта, посланник, саллаллаху алейхи вассалам, позабыл о точной дате Лайлатул Кадр, которую сообщил ему Аллах. Представьте себе, из-за маленького конфликта, из-за ссоры всего лишь двух мусульман, мы, вся умма, лишились благодати, бараки Лайлатул Кадр. И до сих пор лишены этой бараки. И теперь представьте себе, скольких благодати мы лишаемся теперь каждый день, когда проливается в этом месяце кровь сотен, тысячи мусульман, когда каждый день погибают и подвергаются лишениям беспомощные старики, женщины и дети. Дорогие друзья, надеемся, что по милости Всевышнего вы сможете извлечь из этой книги очень много ценной информации для себя о причинах сегодняшних событий в исламском мире и их решениях, а также найдете ответы на многие вопросы, которые беспокоили вас. Да исправит Всевышний Аллах наше положение во всех обстоятельствах. Мы просим Всевышнего Аллаха принять эту книгу, автора рахматуллах алейх, в качестве прекрасного деяния, совершенного ради только довольства Всевышнего. И как дар мусульманам к Идуль-Фитр. И просим увеличить воздаяние за эту книгу, за этот труд, а также сделать этот труд полезным для всех нас. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Рахмат Алишер ака. Эндиги сөз навбатини азиз меҳмонимиз Абдуллоҳ ҳожи акага берамиз. Марҳамат. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Алҳамдулиллаҳ ва салату ва саламу аля расулиллаҳ ва аля алиҳи ва асҳобиҳи ажмаин. Амма баъд. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Муҳтарам азиз фарзандларимиз, укаларимиз, Ислам дини хизматчилари. Ҳозир сўз олишимга сабаб муъминнинг нажоти китобини тақдимоти муносабати билан 80-yillarmikin ё 90-yil есимда аниқ йўқ. Бирлашган миллатлар ташкилотини Тошкентдаги ваколатхонаси томонидан menga zakot to'g'risidagi bir katta kitobchani ruschaga tarjima qilish iltimos qilindi. Buni ado etdik, albatta, shu rus tilini yaxshiroq biladigan odamlarning yordamida. Va u yerdagi istilohlarni maslahati. Ularning maqsadi shu bo'lganki, zakotni bir joyda yig'ib musulmonlarni ikkinchi diyoriga yuborish mumkinmi, mumkin emasligini isbot qilib berib, tabiiy ofatlardan yoki mana shunaqangi janjallardan o'zini moli dunyosidan boshpanasidan judo bo'lganlarga yordammi, boshqa yoqdan yuborish mumkinmi, yo'qmi degan masalani qo'ymoqchi ekan bular. Birlashgan Millatlar Tashkilotini majlisida. Bu bir. Ana shu zakotni u masalani yechishdan oldin zakot o'zi nima degan to'g'risida hamma ma'lumotlar boshidan keltirilgan. Endi ikkinchi tarjimaga o'tadigan bo'lsak, otkritoy poslaniyaga. Haqiqatda hozirgi ma'ruzachi bu narsani atroflicha tushuntirdilar. Hazrati Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh bu narsani butun o'zlarining vujudlarini har bir tukumidan sezardilar, yaxshi bilardilar. Hozirgi bizni paytimizga kelib bu narsani yaxshilab tushuntirib qo'yilmasa, yoshlar ayniqsa
katta katta muammolar chiqishligi ayon bo'lib qoldi. Mana shu yo'lda hurmatli Anvar qori janoblari, boshqa imomlarimiz juda katta ishlarni qilishyapti va hazrati Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini ilmiy meroslari juda ham katta bizga manba, quvvat, qurol. Chunki hozir ma'ruzachi marhamat qildilarki, ulamolarning gapiga kirmayapti. Nimaga kirmayapti? Bu endi ikkinchi juda katta masala. Xo'sh, mana shu narsa hozir debocha bu masala to'g'risida bu nihoyatda chunki islom olami musulmonlar dunyodan ajralgan holda hayot kechira olmaydi, yashay olmaydi. Dunyoni qoidasi ham yo shu diniy ta'limotning mohiyatiga gap ham shu. Shuning uchun buni hazil pamlamaslik kerak. Ma o'sha paytda zakotni agar tarjima qilgan bo'lsam, mana bizning o'g'limiz ham mana buni tarjimasiga qatnashibdilar. Alloh subhanahu va taolo sizlarga quvvat bersin, o'zini hibzi himoyadan, yomon ko'zlardan o'zi asrasin. Bu qilinayotgan ishlar hammasi ummat uchun, islom uchun, vatanimiz uchun, vatanimizni tinchligi uchun qilinayotgan ishlar. Bir og'iz gap bilan, hadis bilan tugataman. Foydali gapni gapirib, maqsadiga erishgan insonga Allohning rahmati bo'lsin. Befoyda gapni gapirmasdan uni jilovidan ushab qolib, jonini saqlagan odamga Allohning rahmati bo'lsin. Va sallallohu alayhi sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Rahmat hojaga. Minbarga ushbu ikki kitob haqidagi qimmatli fikr va mulohazalarini bildirish, nashriyotimiz faoliyati va xodimlari uchun nasihat va ko'rsatmalar berish uchun Toshkent shahar bosh imom xatibi Anvar Qoraka Tursunovni taklif etamiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalomu ala ashrafil mursalin. Va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Bu muborak majlisga bizni taklif qilganingiz uchun rahmat. Chunki biz shu ayniqsa Ramazonda hazratni juda sog'indikda o'rinlari juda bilinayapti. Bir faiz, bir ajoyib holat edi. Ozgina iftorlarda ko'rishsak ham boshqacha bir nima olardik-da. Juda og'ir, shuning uchun ham men iltimos qildim, shunaqa majlislarga chaqiringlar hazratni eslab maqlab turishimiz uchun. Alloh taoladan shu kishini bir qorakamga yetdim, tush ham ko'rdim, juda go'zal ravishda, juda ham chiroyli, ha, o'sha balnisa deyotganimda. Keyin yana ko'rarmikanman deb orzu qilib, ayniqsa yoshlar endi sizlarning ilmingizlar bizadan ko'p, lekin tajriba ma'nosida bilib qo'yish kerakki, mani ustozim aytadilar-da, biladigan olimlar ko'p biladigan. Bu bitta daraja. Anglaydigan olimlar kam dedilar. Bilish boshqa bu. Bilish birinchida. Ko'p biladi hamma, matnlarni yodlaydi, kitoblarni biladi. Va o'sha kitobida ham shu faqat bilishi bilinadi. Hazratda anglash, endi juda chuqur anglash. Bizning millatimizga hozir vatanparvar deb aytdingiz, mana bu yigit ismlari kim bu kishini men Nodirjon, Nodirjon to'g'ri aytdingiz, vatanparvar. Bizning millatimizga, o'zbek xalqiga dinni to'liq hamma sohasini mukammal yetkizdilar. Alhamdulillah. Bu juda ham katta narsa bu. Buni men jumada ham mana qayerga borsam, alhamdulillah har kuni bu 60 ta masjidga bordik. Shularda hammasi deb aytyapmiz. Chunki ulamoni tanitmasak bo'lmaydi, dinni bilmaydi odamlar. Shu ma'noda har bir kitobda shuni anglab turasizki, hazrat hozir Abdulloh aka ham aytdilar, butun vujudlari bilan anglab yozganlar. Bu juda katta narsa. Juda ko'p bilish kitoblar ko'p chiqyapti, lekin bir quruqroq ma'lumot bor xolos. Hazratda anglash bor. Bir de so'zni anglash. Mana avvalgi
roza kitobi deyam qancha roza kitoblari chiqdi lekin shu o'qisiz butunlay boshqacha bir muhabbat bilan qalb ki millatga shuni tushuntira qolsaydi degan bir nimani shunday his qilib turasiz juda katta narsa shuning uchun yuqadi bu narsa men xalqqa aytayapmanki hazrat endi juda katta ish qildilar endi buni to'xtovsiz aytish kerak ayniqsa mana imomlarimiz imomlarimiz aytish kerak va birinchi navbatda men ko'p talab qilaman imomlarimiz o'qish kerak avval hammalari taassubki hammalari hali o'qimaganlar ochiq aytish kerak bu katta yo'qotish bu masalan o'qiganlari boshqacha bilinadida keyin mana ixtiloflar ham yo'qolish uchun boshqa uchun albatta o'qishimiz shart o'qiganda ham chuqur tadabbur bilan insof bilan o'qisak Alloh taolo bizga ming yilda beradigan bu ulug' zot ekanligini anglaymiz yana bir meni qalbimni bir nima qiladigan joyi borki jaholatni juda yomon ko'rganlar-yu hazrat johil beodob odamni juda yomon ko'rardilar jaholat afsuski ba'zi bir o'zlarini ulamo degan kishilarda ham bor men bir gapni eshitib juda qattiq xafa bo'ldim shu gap aniq gap ayniqsa vodiyda shu gap bo'lyapti kiril alifbosiga ko'chirishlik mumkin emas bu odamlar men domlaga aytsam domla aytdilar bular dinni dushmani dedilar buni yaxshi anglab yetish kerak men ataylab aytyapman bu tarqaladigan narsa ular ham eshitib qo'ysinlar katta ulamolar aytdi bu gapni mutlaq to'xtatish kerak avval o'qib ko'rishlari kerak biror satr o'qimaganlar johil va buni ba'zi bir kishilarga singdirishga harakat qilayotganlar bular millatni dushmani dinni dushmani hech qanaqa ahli ilmga aloqasi yo'q kishilar garchi arabcha kitoblarni bilsalar ham buni yaxshi aytib qo'yish kerak bu juda katta jinoyat bu xalqqa bular butun bag'rlarini qonini butun sog'liqlarini ketkizib xalqim dinni tushunarmikin deb azizlar qaranglar tafsiri hilol tafsiri hilol mana hammanglar o'qigansizlar tafsir ana kuni aytdimu man masjidlarda ham aytyapman masalan 200 ta 300 ta tafsirni solishtirsangiz endi minglab tafsirlar bor hammasini o'qiganlar hazrat va shuni qaymog'ini berganlar masalan xalq 200 ta tafsirni agar shu tafsiri hilolni o'qigan bo'lsa o'qigan bo'ladi azizlar masalan qur'onni bilmasa ollohni tanimaydi islomni bilmaydi mutlaqo qur'onni bilmasa islomni bilmaydi hech qachon qur'onni bilmagan odam ollohni ham to'g'ri tan olmaydi buni qarang hammasi man shu nimada boshqatdan boshladim ramazonda hamma kitobni nima qilib tafsiri hilol endi shuni o'zi bir umrga yetadigan narsa buni targ'ibini qilishimiz kerak mana hozir birga albatta ko'rsatiladi ko'p muxlislar buni ko'rishadi man ataylab aytyapman o'zimiz o'qish bilan birga targ'ibini oilamizdan boshlashimiz kerak dinni haqiqiy tushunaman degan kishi bu kitoblarni o'qishligi eng ibodat afzali va hozir eng muhimi masalan ilm afzalmi amalmi desa imom Buxoriy aytdilarku avval ilm dedilar ilm uchun mana o'zimizni ona tilimizda o'zbek tilimizda dinni juda yengil masalan man ko'p joyda aytyapmanku xalq ona til bilan aytganda chaynab tushuntirganlarda birorta narsa birorta masalan hazratni shunaqa bir alloh taolo iqtidor berganki bu kishiga dehqonmi bog'bonmi professormi haydovchimi tijoratchimi tushunadi ochib o'qisa kitobni tushunadi masalan harf tanisa bo'ldi tushunadi bunga bunaqa muyassar qilib berish ham oson ish emas bu hammani qo'lidan kelmaydi ham hozir bu kishidan boshqani qo'lidan kelmaydi ham chunki u kishi butun umumiy mohiyatini tushunib turib yozganlar buni targ'ibini to'xtovsiz qilishimiz kerak mana shunaqangi taqdimotlarni bu targ'ibotni ham deb bilaman Alloh muborak qilsin mana kecha juda ko'p odam o'sha roza kitobini ko'rsatgan edi ko'ribdi hammasi juda ko'p mana masjidlarda aytyapti juda yaxshi bo'lgan mana Tohir akam ham juda yaxshi gaplarni aytibdilar buni qilish kerak va buni to'xtovsiz mana o'sha zakot kitobi zakot haqida hozir bizni xalqimizda ma'lumot yaxshimi yaxshi emas mana har xil gaplarni qilib endi buni o'qisa zakotni mohiyatini tushunadi va xalq o'rtasida zakot o'zi eng muhimi har xil tabaqadagi odamlarni bir biriga muhabbatini mustahkamlaydi
judayam masalan bir qiynalgan odam boy odam zakot bersa muhabbat paydo bo'ladi, hasad yo'qoladi. Bu juda katta savob. Mana shu kitobni o'qish kerak. Buni kitobni o'qish uchun men juda xursand bo'ldim, lekin ba'zi bir nimasiga nima ham bo'ldim. Bu juda kamku 5000 ta. Mana bu kitob olam shumul bizim nimamizda открытие послания ochiq xatni bizni O'zbekistonimizda 130 dan ortiq millat bor. Hozir asosan ruscha ko'proq haligi ruscha kitobni ko'p so'rashadi. Bu suv bilan havodan ham zarur masala-ku. Masalan dinni tushunish uchun va mana bu har xil navbakorlarni qilayotgan ishlarini tushunish uchun o'sha kuni televizorda ko'rdinglarmi madaniyat kanalida hazratni ozginagina berishdi. Lekin juda insonni titratib yuboradigan narsani aytdilar. Suriyada bugungi kunda o'tgan yilgi ma'lumotda Birlashgan Millatlar tashkilotini xabari 6 million bola och dedilar. Bu odamni qalbini har bitta odam bunga diqqat qiladi. Diqqat hamma ko'rdi shuni ko'plar. 2 marta xabar berishda Toshkent kanalidan ham. Endi bu 3000 ta bo'pti. Bu qanday bu men mana shu mutasaddi tashkilotlardan iltimos qilardim. 31 million xalq bor axir. Biz mana tavsiya qilaman, masjidni aytaman. Mana tafsiri hilol. Hozir suv bilan havo de zarur, Ismoiljon. Menga kelib so'ravorishadi, hadib gapiraverasiz jumada qani deydi. Bu ko'p chiqsa, hali qo'ldan qo'lga o'tish ham kam bo'ladi. Bahosi ham yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Buni qandaydir bir men O'zbekiston musulmonlari idorasidan ham, diniy qo'mitadan ham iltimos qilamanki, bu xalqimizning tinchligi uchun, ha? Dinimizni to'g'ri o'rganish uchun suv bilan havo deb. Bunga beparvo bo'lgan odammi? Bilmadim kim deb atash mumkin. Bunga mumkin mutlaqman, mumkin emas beparvo bo'lishlik. Hozirgi paytda qaranglar, nimalar bo'layapti hozir? Oho, bizning xalqimiz alhamdulillah, mana Ko'kcha masjidiga borsam, xatimga Hasanxon bordilar, o'qidilar. 20 mingtacha odam bor. Lekin pashsha uchsa bilinyapti. Juda ham odob. Nimadan bu? Bu hazratni qilgan xizmatlar. Ilgari unaqa emas edi. Og'ur, g'ur, dasturib ketgan, beodob. Adabga o'rgatdilar. Islomni to'g'ri tushunishga o'rgandi. Bu o'zidan o'zi bo'ldimi? Masalan, hazrat kelmaslardan avval men o'shanda ham bosh imom edim-ku, masalan. Men aniq bilaman. Har xil toifa o'zicha bir narsani bilib bilmaydiganlar, o'zicha shayx domla bo'lgan, shularning hammasini tekis qilib ularni ham yaxshi tarafga o'zgarishiga muvaffaq bo'ldilar. Bu katta narsa. Buni biz millatimiz, ayniqsa sizlar ziyolilar tushunib yetishimiz kerak buni. Bu juda muhim masala. Bu juda ham muhim masala. Mana bu kitobni masalan hamma o'qish kerak. Shuni o'qisa mana hozir ziyolilar bilan men ko'p nima qilaman? Ziyolilar, yozuvchilar, professorlar, mana shu o'zbekchasini o'qiganlar ko'p o'rischasini so'radi mendan. Shashinoslik institutida boshqildi. Bularni o'ziga yetmaydi-ku 3000 ta. Bir 10 mingdan ortiq ziyoli professorlarimiz bor. Shuning uchun bunga qandaydir harakat qilishimiz kerak. Qandaydir bir iltimos yaxshi ma'noda qilishimiz kerakki, bu bizni millatimizni mana shu tinchligini, xotirjamligini, men bemalol Allohning oldida ham aytaman, bu gapga o'zim javob beraman. Mana shu kitoblar bizni diniy muhitni yaxshi saqlashligida juda qimmati yo'q bebaho kitoblar. Ha? Bebaho. Mana ba'zi bir kishilar xabaringlar bor, buni ham aytib qo'yaylik, boshqalar ham bilsin. Hazrat o'tganlaridan keyin ba'zi bir navbakorlar yana pitirab qolyapti. Har xil gaplarni eshitib qolyapmiz, mazhabsiz kishilar. To'g'rimi? O'sha saytlardan o'zim ham ko'rdim. Nodon. O'zi bu kitoblarni o'qimagan. Chalamulla deydi-ku, o'sha har xil ovozlardan chiqayotganlar ham hech narsani bilmaydi. Gapidan bilinadi, hech narsani bilmasin. Ular yana aylantirishmoqchi. Uning uchun biz nima qilishimiz kerak? Bu kitoblarni to'xtovsiz, bu juda katta savob. Allohdan so'raymizki, o'sha hazrat yozgan qancha savob olsalar, shu chiqarganga ham shuncha savob bersin Alloh taolo. Bu hazratni endi avvalgi nimada ko'proq shaxsiy fazilatlarini gapiribsizlar, buni ham eslab qo'yishimiz kerak. Ko'proq o'kishini, vaz milliylari, azizliklari, boshqa nimaliklari albatta shaxsiy jihatdan ham nihoyatda namuna edilar sunnatga. Mana masalan namoz, mu'minning meroji degan kitobni juda ham o'zlariga xursand bo'lib ketdilar. Bir joyda uchrashdik edi, shu haqda gaplashdim. Mana ko'zimga ham yosh keldi.
Nimaga shunaqa bu? Chunki men mana 2006-yilda qaraqa hajga borganimizda ertalab orqalardan sekin poylab tahajjudga borardim. O'zlar borardilar-da, hech kimga yetmasdan ketardilar birinchi. Yurib ketardilar Madinada ko'pincha. Orqalardan borsam, u kishini men ibodatlarni ko'rganman, tahajjudlar. Shuning uchun shunaqa yaxshi chiqqan kitoblar. U kishi o'zi amal qiladigan, amal qilmagan odamni hech kitobi ta'sir bo'lmaydi hech qachon. Bu jihatdan ham shaxsiy jihatdan. Endi Alloh taoloning o'zi biladi, endi sabr qilamiz, lekin biz uchun juda ham muborak zot edilar, kerak edilar. Mani o'g'lim Ziyoviddin har kuni bir yig'lab oladi-da. Har kuni o'qiydi bu kitoblarni. Adam ham naqa debdilar, adam ham naqa debdilar deb olib chiquradi. Shuning uchun biz hech ham sovutmasdan o'rinlarini mana fidoi shogirdlari sizlar mana hazratda farzandi arjumandlari Ismoiljon sizlar ham shogirdlar ham farzanddek hisoblanadi bilib qo'yinglar. Yo'qotish katta bo'ldi endi. Bunga juda yo'qotish katta. Lekin u kishining ruhlari shod bo'lish uchun men bir kun aytdim. Bitta odam aytdi-da to'yga borishda al kemodilar. Bitta yigit aytdiki, hazratni juda ham yaxshi ko'raman dedi. Juda yaxshi ko'raman. Qaysi kitoblarni o'qigansiz dedim. Hali o'qimaganman dedi. Dedim, yaxshi ko'rmas ekansiz, kitoblarni o'qing, yaxshi ko'rsangiz dedim. Keyin kelib qoldilar. Aytdim, hazrat shunaqa dedim desam, barakalla dedilar. Yaxshi ko'rsa mana haqiqatan bu xalqqa tushuntirish kerak. Mana bir nimaga bordim, Mahkamboy masjidga bordim. 84 ga kirgan Nizomiddin hojaka degan hojidoda bor ekanlar. Iftorda ham birga o'tirdik, o'tgan kuni bordim, nimaga ham birga chiqdik. U kishi menga aytyaptilar, qaranglar. 84 ga kirgan ekanlar. Hazratim meni juda yaxshi ko'rardilar dedi. Qatki kelsalar oldilarga olib. O'zi ham nurli munavvar kishi. O'tgan yili ham kelganingizda qoraka shu tafsiri hilolni o'qigin dedingiz, hozir 3 tomini o'qidim deyaptilar. 84 ga kirgan. Mani qaynana buvim borlar. 97 ga kirdilar hozir. 97 ga. Tafsiri hilolni 2 marta o'qib mana tugatdilar Ramazon. 2 marta 12 tom degani bu. Xalqni muhabbati cheksiz, cheksiz hamma kitob. Endi buning uchun mani iltimosim, mana shu yerlarga Alloh taolo sizlarga kuch quvvat bersin. Biz ham duo qilib, qo'limizdan kelgancha yordam qilamiz. Bu nashr to'xtamaslik kerak. Qandaydir albatta qiyinchiliklar boshqalar bo'ladi, lekin tirajini juda ko'tarish kerak. Keyin yana bir masalani boshladilar Erkin aka. Bu muborak ishni boshladilar. Bizi adabiyotimiz, mumtoz adabiyotimizni nashr qilishdi. Mana Shayx Sadiy chiqibdi hozir. Juda xursand bo'ldim. U nimani Fuzuliyni ko'rdilar-a? Ko'rdilar-a? Aytdilar Fuzuli ham chiqdi. Bizi dinimizni mana shu bilib qo'yishsin. Kim Navoiyshunosmi, kim mana Hasanxonlar bu kitobda aytishgan. Bizni adabiyotimizni, Navoiyni, Fuzuliyni, islom dinini, shayx hazratlarini, Hikam Atoyi kitoblarini o'qimasdan mutlaqo tushunish mumkin emas. Mutlaqo mumkin emas. Mana Navoiyshunoslar ham eshitib qo'ysin. Ko'p o'qishmaydi-da, bittasi yozibdi nimada gazetada. Bu juda nodon gap bu. Juda unvonli kishi. Bedil oldin juda dindor edi, keyin dunyoviy bo'lib ketib, dindan uzoq bo'lib ketdi deb yozibdi. Adabiyot sanat gazetasida. Bu tuhmat Bedilga. Bedil to'liq xol odam u kishi. Ha? Nimaga mana shunaqa chala gaplarni gapirish, Hikam Atoyani o'qisin, tasavvuf haqidagi tasavvur o'qisin, ruhiy tarbiyani. Ruhiy tarbiya yana aytaman, o'zimizga ham suv bilan havodek zarur. Menga men aytdimki, hazrat dedim bir kun, shu Hikam Atoyani o'qib, men juda ko'p ayblarimni bilib olib boshqacha bo'lib qoldim, hazrat sizga rahmat desam, men yozayotganimda o'zim ham boshqacha bo'lib qoldim dedilar. Ya'ni shunaqa men qalbimga ta'sir qildi. Buni targ'iboti, biz endi hech tayammummiz, kecha ham aytdim. Hazrat yo'qlar, endi suvini o'rniga tayammum amallab aytyapmizu, ammo sizlar meni gapimni eshitib keyin borib o'qinglar. Oqlon masjidida aytdim, Suray Mo'minni aytib bordingizu, shuni o'qinglar. Men chala chulpa aytib berdim, sizlar o'qinglar buni hazrat desam, alhamdulillah men xursand bo'lib ketganim. Ertasiga bir nechta yigit kelib menga, qoraki o'qidik, o'qidik, bu ajoyib yozgan ekanlar deyapti. Shuning uchun biz buni to'xtovsiz qilish, hazratning ruhlari shunda shod bo'ladi. Va biz u kishini mas'uliyatlarni qoldirib, bu bizga omonat bular. Omonat. Bu kishi qoldirib, mandomlar aytadilarki,
Nega bunchalik shoshib buja darajada ser mahsul bo'ldilar desa, Alloh taolo bu kishining qalblariga bildirganmikin shu tez nima bo'lib qolishlarini. Juda ko'p ser mahsul bo'ldilar. Juda ozgina muddatda bunaqa hech kim ser mahsul bo'lgan emas olimlarning ichida. Nimadan keyin Ali Qori, Mulla Ali Qori ham yuzta bu kishi oshirib yubordilar deyaptilar. Mulla Ali Qoridan, Allomadan. Endi bu narsani azizlarim, mana shu yerda o'tirganlar shu. Buni faqatgina nashid qilinglar bo'l, lekin buni targ'ibotini mana hozir buni imomlar ham eshitadi, mana ko'radi nimada. Imomlarga ham mana nima borki, bizni dinimizni to'g'ri sahih tushunish uchun va mana shu O'zbekistonda diniy vaziyat yaxshi bo'lish uchun, tinchligimiz uchun, mana bu novbakor har xil eshit pishitlarni qilayotgan ishi noto'g'riligini tushunish uchun albatta buni o'qishimiz kerak. Albatta o'qish, o'qimasa bo'lmaydi. O'qimasa dinni tushunmaydi. O'qimasa kaseta eshitsa ham dinni tushunmaydi. Kitob o'qish kerak. Kitob bu hech narsani o'rnini bosmaydi. Masalan, internet ham bitta vosita, lekin bu kitob, kitob bu Alloh taolo alohida bergan ne'mat. Buni o'qish hikama atoyani qanaqa o'qimaslik mumkin? Yozuvchilar masalan, Abdulla Qodiriy, mana qaranglar, Abdulla Qodiriy mana endi har yili bir ikki marta bahorda nimada o'qiyman albatta. Domlam ko'p aytadilar-da. Yozuvchilarning ichida bu yozuvchilar o'zi aytadi. Erkin aka aytadilar, Abdulla Arif aytadi. Yozuvchilarning ichida dinni, islomni tushungan kishi yolg'iz Abdulla Qodiriy bo'lganlar. Qur'onni chunki madrasa ko'rganlar. Bu kishini o'sha qatag'on bo'lishiga sabab dini bo'lgani uchun bo'lgan. Ochiq chiqdi maqolalar. Din Alloh degan. U kishi firqaga kommunist bo'lmagan, kirmagan. Shuning uchun u kishi shunaqa og'ir nimalarga tushgan. Endi buni mana hozir hamma ko'ziga hozir Abdulla Qodiriyning kitoblari yo'q sotuvda. Nega? Ko'ziga zo'r, chunki dinni tushungan. Mana yozuvchilarimizga ham tavsiya qilardik. Albatta bu saytga kirib o'tsa, yozuvchilarimiz ham Hazratning kitoblarini o'qimasdan diniy masalaga jur'at qilmasinlar. Mana bittalari Qur'oni Karimni she'r qilibdi, ikkitasi. Buni ham bilib qo'yinglar. Bu juda katta gunoh ish. To'g'rimi Abdulhamid aka? Men o'qib ko'rdim buni. Yana aytibdilarki, mana shayx hazratlari, yana Abdulazakalar qilgan bu endi birinchi ish edi. Bizniki oliy darajada bo'ldi deb so'zida astag'firulloh yozib, o'qisanglar sizlar, o'qimanglar, uni o'qib bo'lmaydi. Men domlaga bir ikki bet o'qib bersam, bitta to'g'risini topib o'qing dedilar. Birorta oyat to'g'ri tarjima bo'lmagan. Teskari bo'lib ketgan ko'plar. Bu jinoyat bu. Bunga jur'at qilishlik o'sha kitoblarni o'qimaslikdan bo'lyapti. Oldin o'qing aqida kitobini, sunniy aqidalarni o'qib, mana bu Qur'on ilmlari, ulumul Qur'on. Bu benazir bu kitob. Buni o'qimasdan turib azizlar, mana bizni ziyolilar eshitayotgan bo'lsa, biz o'qimasdan turib diniy masalaga, Imom Buxoriyga yoki bo'lmasa bularni ijodiga, hatto ijodiy bir roman yozishlarga ham haqlari yo'q. Mumkin emas. Chunki boshqa millatlarda ham oldin o'zini kitoblarini to'liq o'rganadi-da, keyin yozadi masalan. Mana Iso to'g'risida romanlar bor, ular o'qiydi masalan. Lekin bu narsa ham juda muhim, bu juda muhim. Bu o'zingiz yaxshi ko'rgan narsani ilinasiz-ku, bir shirin shirin narsa nima bo'lib qolsa, hech chidamasdan hammaga aytkis keladi. Shunga o'xshab bu narsani biz jiddiyligini tushunishimiz Alloh muborak qilsin qilayotgan xizmat. Lekin qandaydir yo'l bilan bo'lsa ham tirajini oshirish kerak. Bu kitoblar turmayapti. Mana hozir roza kitobi yo'q. Menga aytadiki, har jumada gapiryapsiz, qani kitob bo'lmasa o'zingiznikini bering deb. Nechtasi kelyapti? Mana bu kitob mana hozir. Rus tilida o'qiydiganlar juda ko'p mana bu. 3000 ta kimga yetadi bu? Shuning uchun bu narsani iltimos qilardik, ko'paytirish kerak. Hazratni endi Alloh taolo bizga bergan edi. Alloh rahmatiga olsin joylari. Firdavs jannatlarini Alloh taolo ato aylasin. Mana Rasul muhtaram alayhisolatu vasallam ulamolar ham shafoat qiladi deganlar. Bu kishining shafoatlariga qiyomat kunida yonlarida shafoatlariga ham musharraf bo'laylik. Bu xollik zotidalar. Mana men imomlarga aytamanki, imomlarda ko'plarida qol bor. Xol bo'lish kerak. Xol bor edi hazratda. Shu kitobini o'qisa xolam paydo bo'ladi, to'g'rimi? Bir xo, ayniqsa ana hikoyam atoyni qarang. Shunday beribdilar, bu maqom nima? Jazba nima? Xol nima? Juda go'zal, siz muharrir bo'lgan ekansiz, juda go'zal, tahrir ham zo'r bo'lgan.
Buni xalqqa men yana qayta-qayta aytayotganim, buni ko'radi butun musulmonlar, tashqaridagilar ham bilib qo'ysinki, Hazratning kitoblarini o'qimasdan, endi hamma arab tilini bilmaydi. Arab tilini bilganda ham tanlab o'qa olmaydi kitoblarni. Ha? Hazrat uni tanlash iqtidoriga ega bo'lgan zot bitta kishi. Boshqa qaysinisi muhim? Fiqhul voqi deyapti-ku hozir ulamolar. Voqiyaga eng asosiy musulmonlarga nima kerak kitoblar buni tadrijiy qilib yozganlar. Buni masalan o'qimasdan turib dinni tushunaman deyishlik muhol ish, mumkin emas bo'lgan ish bu. Shuning uchun yoshlar buni anglagan holatimizda juda ham butun kuchi quvvat, chunki bu dunyoda shu qoladi-da endi. Shu bu masalan dinimizga mana shu musulmonlarning tinchligiga, salom bemalol mana bu narsalarga aralashib ketmasligiga bolalarimiz shunday yomon yo keyin alhamdulillah men kuzatyapman mazhabga yurmaydigan bolalarni ham ko'p tuzalib qoldi alhamdulillah. Ammo afsuski ba'zi birlar bor. Nega? Ular nimaga bunaqa bo'lyapti? O'qimaydi. Oldin o'qigin, baraka topkur. Sen o'qigin oldin. Ha? O'sha kitoblarni o'qigin, Imom Azam haqidagi nimalarni o'qigin. Bularni o'qigin oldin. Undan keyin gapirgin. O'qimasdan qanday gapirasan sen deb men ko'plarga aytaman. Buni Imom domlalarimiz to'xtovsiz aytishimiz kerak. Birinchi navbatda o'zimiz bir tahqiq bilan o'qishimiz kerak. Chuqur, daqiq bir o'qishimiz kerak. Chala-chulpa qilmasdan o'qib o'rgansak inshaalloh dunyomiz ham oxiratimiz ham obod bo'ladi. Alloh taolo hazratni rahmatiga olsin, joylarini jannatlardan ato qilsin. Endi bu kishini yo'qliklari bilinadi, iloji yo'q. Qanday bir katta bir tog', katta tog'imiz, katta bir nimamiz qulab bilinadi, lekin qandaydir bir faizlari mana shu joyda turish kerak. Bunaqa nimalar erinmasdan qaysi bir kitob chiqsa shunday targ'ib qilsa xalqimiz, ayniqsa yoshlarimiz o'qiyapti, alhamdulillah o'qiyapti. Mana ziyoratlarga ana kuni kirdim, ko'kchaga borgan kunim. Vafot qilgan kunlarida qoraka qancha odam bo'lsa hozir ham shuncha odam. Hech ko'nglini uzolmayapti. Ayollar yig'lab. Bitta metroda deydi, bir ikkita ayol deydi, ani tozalaydigan ayollar bor metroni. Yig'lab deydi, o'tirib skameykada tozalab bo'lgandan keyin o'sha mo'minning meroji degan kitobni o'qib o'tiribdi deydi. Shayximiz ulug'dilar deb gaplashib o'tiribdi. Men o'sha metro poylab o'tiruvdim deydi bir talaba bola. Qarang, hamma qatlamga kirib bordilar. Hamma qatlamga kirib bordilar va hammaning qalbiga kirib. Chunki xolis edilar. Xolis bo'lmasa unaqa bo'lmaydi odam. Xolis bo'lganlari uchun bo'ldi. Uzunroq gapirganligim uchun sizlardan kechirim so'rayman, lekin mani qalbimda shu joyga kelib aytaman, chunki sizlarni bu imkoniyatinglar hozir bu narsalarni ko'rishyapti. O'sha kuni ham hamma ko'rdi. Tohir aka ham, boshqalar ham yaxshi gaplar, Isojon yaxshi gaplar gapiribdi, juda ham yaxshi. Man bo'lmanman xolosda. Shu mana qor ekan. Bu narsalarni jiddiy qilib harakat qilsak, hatto muftiy hazratlari ham aytyaptilar kecha, bu kishini qilgan ishlarini, bu kishini tinchlik uchun qilgan ishlarini Farg'onaga borib kelib bildim deyaptilar muftiy hazrat. U yerda odamlarni tinchitib qo'yganlarini, har xil yo'llarni o'zim borib ko'rib keldim deyaptilar. Qarang, bu isbotni topyapti. Shunday bo'lgandan keyin ulamolarimiz hammamiz birgalikda hazratni meroslarini tushunib, o'zimiz ham to'xtovsiz qayta-qayta o'qish kerak. Qayta men 3-chi marta o'qiyapman hozir tafsiri hilol. Birinchi kelganda kichkina bo'lganda o'qiganman, keyin kitob bo'lib chiqqanda o'qidim, hozir 3-chi marta boshqatdan o'qiyapmiz va yana boshqa narsa olaverasiz, yana nima bo'laverasiz. Tafsirlar ko'p, lekin Alloh taolo muborak qilsin, davom qilsin. Iltimosim shu, keyin ko'proq chiqsin. Ko'proq, masalan, tezroq chiqsin. Hazrat borlarda tezroq chiqardi. Ko'proq chiqsin, tezroq chiqsin. Shunga harakat qilinglar, sizlarda kuch quvvat bor. Biz ham duo bilan qo'ldan kelgancha yordam berishamiz. Bu katta savob ish bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Qimmatli fikr mulohazalaringiz, nasihat va ko'rsatmalaringiz uchun tashakkur qoraka. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Din, ilm, ma'rifat yo'lidagi xizmatlaringizni bardavom qilsin. Azizlar, ushbu marosimimiz uchun ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini yod etib Qur'on xatm qilingan xatmni tugallab berishni ustoz Abdul Hakim qorakadan iltimos qilamiz. A'udhu billahi
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ختم القرآن إلى روح فضيلة الشيخ محمد صادق محمد يوسف رحمه الله يا مجيب الدعوات وقاضي الحاجات ومنزل البركات ورافع الدرجات يا پروردگارا ختم قرآن ثواب لردن Hazreti Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Hazretlerini ruhlarını bahraman kılgın. Yatkan cahilen ruhu rayhanı cennatın naimlerden kılgın.
qabrlarini munavvar aylagin, yotgan joylarini pur nur qilgin. Alloh subhanahu va taolo u kishining xizmatlarini, qilgan amallarini, amollarini hammasiga o'zini jannat bog'chalaridan nasib qilsin. Alloh subhanahu va taolo xonadonlariga sabr-i jamil, zurriyotlariga sabr-i jamil, xonadonlariga fayz-i futuh, barakotlari indozil qilgin. U kishining izlaridan boryapgan barcha shogirdlari, farzandlari, ulamolar, imom xatiblar hammalarining xizmatlariga Alloh subhanahu va taolo qirot-qirot savoblarini yozgan bo'lsin. Alloh barchamizni xonadonlarimizga, mahallalarimizga, shaharlarimizga, mamlakatimizga, butun islom diyorlariga tinchlikni barqaror qilsin. Barakotlarini nozil qilsin. Hammamizni dunyo va oxiratlarimizni obod qilsin. Rabbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasanatan va qina azabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mana azizlar, muborak Ramazon oyi ham nihoyasiga yetib, Eidul Fitr, hayit ayyomi ham yaqinlashib kelmoqda. Endi e'tiboringiz uchun ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining o'tgan yillar davomida hayit ayyomi munosabati bilan siz azizlarga xalqimizga taqdim etgan qutlovlari, tabriklarini namoyish etamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz din kardeşlerimiz, sizlerini, barchangizni kirib kelayotgan Eid-i Fitr Ramazon bayrami bilan chin qalbdan muborakbod etishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu bayramni hammamiz uchun barakotli, xayrotli qilsin. Ko'p-ko'p yaxshiliklarga sababchi bo'lishini nasib etsin. Alloh subhanahu va taologa beadad hamd sanolarimiz, shukrlarimiz bo'lsin-ki, buyurgi Ramazon juda ham serfayz, serbaraka bo'ldi. Buni vatanimiz musulmonlari barchalari, yoshu qari, erkagu ayol hamma his etdi, shohidi bo'ldi, ishtirokchisi bo'ldi. Yaxshi niyat bilan Alloh subhanahu va taolo farz qilgan roza ibodatini ado etish asnosida mu'min musulmon bandalar barchalari o'zlarining chin dildan bandaliklarini ado etish, his etish, robbilariga sidqi dildan ibodat qilish baxtiga muyassar bo'ldilar. Ramazonni barakotidan insonlarni qalbi quvonchga to'ldi. Bir-birlari bilan bo'ladigan muomalalari mehrli, oqibatli bo'ldi. Barcha mu'min musulmonlar ko'ngildan chiqarib, huzur halovat ila ibodat qildilar, roza tutdilar, kechalari bedor bo'ldilar. Mu'min musulmon bandalar niyat bilan tong otgandan quyosh botguncha o'zlarini yemoqdan, ichmoqdan, shahvatdan tiyar ekanlar, buyuk bir baxtga sazovor bo'ldilar. Ulamolarimiz ta'kidlaganlaridek, yemasliklari, ichmasliklari, shahvatga moyil bo'lmasliklari ila farishtalarning sifatlaridan uch sifatni o'zlarida mujassam qildilar. Niyat bilan roza tutib yurgan barcha mu'min va mu'minalar ana o'sha rozalari sharofatidan 30 kun davomi kunduzlari farishtani sifatlari bilan sifatlanib yurishlari buyuk baxtdir, saodatdir. Qolgan 11 oyga yetadigan bir zodi rohiladir.
Mumun Müslüman bendeler, erkekler, ayarlar, roza tutarakallar, sıdkı dilden, fidakarlık bilen, kahramanlık korsatıp, yazdığın ota issiq günleri de aç nahar yürüşleri, çankab taşnab oluşları ve rozanı başka hısletleri bularını şange burkadı, şerefke burkadı. Ana özünün oşa rozaları bilen ulamalarımız takitlegenleri dek şeytanı la'inge kahır korsattılar. Mumun Müslümanlarını roza tutarak korsatken cesaretleri, fidakarlıkları, Allah Ta'ala'ya bo'lgan sadakatleri, ihlasları, savab umudida qilayotgan büyük ibadetleri şeytanı la'inge kahır boldu. Onu cizgana kıldı, onu afsusu nadamatlarga burkadı. Ana şu tarzda qilingan ibadetler elbette ve elbette hem bu dünyanın hem ahiretinin baxtiga, saadetiga eltuvchi amirler hisoblanadi. Keçeleri, kündüzleri, kılıngan ibadetlerinin hammasi faizlidir, barakalidir. Bu dünya ve ahiretinin baxtiga, saadetiga eltuvchidir. Rozador insanlar niyet bilen, tong otgandan quyosh botguncha roza tutup, o'zlarini taomdan, sharobdan, shahvatdan tiyib yurganliklari büyük bir ibodatni ado etish bilan birga oxiratni, baxtini, saodatini, kafolatini ham beradi. Chunki ularning tutgan rozalari qiyomat qoyim bo'lganda, barcha xaloyiq arosatda qolganda, har kim o'zidan boshqani o'ylamasdan nihoyatda qattiq bir tahlikali holda qolganda tutgan rozalari kelib ularga shafoat beradi. Allohning huzurida guvohlik berib aytadi: "Robbim, bu bandang meni tutgan edi, ibodat qilgan edi. Meni tutaman deb och qolgan edi, chanqagan edi. Men guvohlik beraman, shafoatchilik qilaman. Sen bu bandani afv qilgin, jannatga kiritgin." deydi ve Allah Ta'ala o'sha roza ibadetini uni tutuvchi mu'min musulmonga shafoatchiligini qabul qilib jannatga kiritishga amr qiladi va tutgan rozasi bandani qo'lidan tutib rayyon deb atalmish alohida eshikdan jannatga olib kiradi. Rozador insonlar kunduzlarini roza tutib o'tkazishlari bilan birga muborak Ramazon oyining kechalarini bedorlik bilan, ibodat bilan o'tkazdilar. Taroveh namozlarini, qo'shimcha nafil namozlarini o'qidilar. Tilovati Qur'onni ko'paytirdilar. Ana o'sha bedorlik, taroveh namozlarida qilingan xatmi Qur'on, o'qilgan tilovati Qur'onlar hammasi bu dunyo va oxiratning baxtiga, saodatiga sababchi bo'ladi. Bu dunyoda ana o'sha qilgan ibodatni barakoti insonni o'ziga, oilasiga, jamiyatiga urib turadi. Qur'on barakati, bedorlik ibodati barakati doimo o'zini ko'rsatib turadi. Qiyomatda esa Qur'oni Karim ham xuddi ro'zaga o'xshab o'zini o'quvchisiga shafoatchilik qiladi. Allohning huzurida Robbim, bu bandang meni tilovat qilgan edi. Tilovat qilaman deb uyqudan qolgan edi, bedor bo'lgan edi, avora bo'lgan edi. Men guvohlik beraman. Bu bandangni gunohidan kechirgin, jannatga kiritgin, deydi. Ana Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni shafoatini qabul qilib mazkur bandani gunohini kechiradi, jannatga kiritishga amr qiladi va Qur'oni Karim uni qo'lidan yetaklab jannatga kiritadi. Shu bilan birga mu'min musulmonlar roza tutaroq, bedor bo'laroq qilgan ibodatlari, faoliyatlari asnosida Ramazoni sharifni barakotidan foydalanib
ajr savob umidida ko'plab xayr ehsonlarni qildilar. Puldor insonlar zakot ibodatlarini ham aynan shu Ramazon-i Sharifni barakotidan umidvor bo'lib mana shu mavsumga to'g'riladilar. Beva besoralar, imkonlari oz bo'lgan oilalar, shaxslar Ramazonni barakotidan ko'pgina, demak, iqtisodiy, moliyaviy foydalarni ham topdilar. Nihoyatda go'zal bir holat yuzaga keldi. Mo'min musulmonlar orasida mehr-muhabbat, oqibat rishtalari rivojlandi, mustahkamlandi, yaxshilandi. İmkanı barlar, imkanı azlardan xabar aldı, mehir ko'rsatdi, shafqat ko'rsatdi, yordam berdi. Mana shularni hammasi musulmon ummatining birligi, hamdardligi, o'zaro hamkorligi kabi muhim omillarga turtki bo'ldi, quvvat bo'ldi, kuch bo'ldi. Shu bilan birga, alhamdulillah, Ramazon oyining qulay fursatidan foydalanib, ma'rifiy dinimiz ta'limotlarini tarqatish bo'yicha suhbatlar, turli uchrashuvlar, ma'ruzalar ham xalqqa, elga, yurtga inshaalloh katta bir manfaat keltiradigan darajaga chiqdi. Chunki ma'rifiy narsalar, dinimizni o'rganish ma'nosidagi harakatlar, bilimimizni ziyoda bo'lishi albatta hammamizning katta baxtimiz, xayrimiz, barakamizdir. Mana shu hammasi Allohning ne'mati bo'lgan narsalar uchun Allohga qancha hamd aytsak, sano aytsak, shukr qilsak shuncha oz. Mana bu mavsum ko'zlangandek bo'lib o'tib, Allohning yordamida, Allohni osonlashtirishda juda katta manfaatlarga ega bo'lishimizga nasib etdi. Mana endi Ramazoni muborakni tugashi munosabati bilan, nihoyasiga yetishi bilan, ro'zachilikdan og'zi ochiqlikka chiqish munosabati bilan Allohning dinida joriy qilingan ikki buyuk bayramni biri Ramazon bayramini nishonlashga o'tmoqdamiz. Alloh taolo bu bayramni hammamiz uchun muborak qilsin, xayrli qilsin. Va buni ham shariatda ko'rsatilganidek ko'tarinki ruhda, ibodatda, shukrda, bir-birimizga yaxshilik qilishda, ezgulik, xayr-barakada bardavom bo'lish ila o'tkazishimizni nasib qilsin. Bunga o'xshash kunlarni, bayramlarni boshimizga barakali o'laroq qayta-qayta kelishini va biz o'sha bayramlarga erishib, baxtimiz, saodatimiz ziyoda bo'lishini Allah subhanahu wa ta'ala o'zi ta'minlagan bo'lsin. Allah bayramni butun dunyoga, butun musulmonlar olamiga, xususan bizi vatanimizdagi mu'min musulmonlarga, hammamizga barakotli qilsin, xayrotli qilsin, ajr savobini ko'paytirsin, doimo qayta-qayta bayramlarga erishishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Yana bir bor siz azizlarning barchalaringizni muborak Ramazon bayrami bilan qutlayman. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik, tinchlik, omonlik, xususan iymon salomatligi, e'tiqod musaffoligi, ibodat samaradorligi, Alloh taoloning roziligini topib, u zotga qurbat hosil qilish, bu dunyo va oxiratni baxtiga, saodatiga sazovor bo'lishni Alloh taolodan so'rab barcha uchun duolar qilib qolaman. Yana bir bor barchangizni bu ulug' bayram bilan qutlayman. Alloh taolo bu bayramni hammamiz uchun yaxshilik, ezgulik, xayr baraka o'zining roziligini topish mavsumi qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo ustozimizni o'z rahmatiga olsin, yotgan joylarini ruh rayhon, jannat naimlarga aylantirsin. Kirib kelayotgan hayit ayyomini barchangizga muborak aylasin. Mehmonlarimizdan yana ushbu ikki kitob haqida yoki nashriyotimiz faoliyati umumiy ma'noda nasihat yoki ko'rsatmalar bo'lsa, marhamat qilishlari mumkin. Azizlar, hazratni sunnati mutahharada
müstahkem turganları, bid'atni yomon ko'rganlarini hammamiz bilamiz ve bu bid'atlarni asosli qilib mana kitoblarda aytib berganlar. Şu bid'atlardan bittasi şu hayit kunlari ayit mana takror takror keladigan bayram degani. Bu bayram musulmonlarning bayrami. Rasul muhtaram aleyhissalatu vesselam ana shu Madinaga borganlarda aytdilar, mana ikkita bayram sizlarga deb. Bu bayram, şu bayramni bayramdek o'tkazish, yaqinlarimizni, ota-onalarimizni ziyorati, yaxshi ishlar bilan, tantana bilan o'tkazishimiz kerak. Xususan mana bu Fotiha xonlik birorta joyda yo'q ekan mana. Biz ustozlarimizdan ham so'radik. Eshiklarning tagida qator o'tirib olib, odamlarni vaqtini ketkizib, qandaydir bir yana xuddi bir boshqatdan ta'ziya boshlagandek bo'lishlik bu hayit kayfiyatiga zid bo'lganligi uchun mana shunday Fotiha xonligini vaqtimizni ham bekorga isrof. Eng katta Alloh taolo bergan hazrat aytardilar o'zlari ko'p. O'zlari shunga amal qilardilar. Eng katta ne'mat bu vaqt. İnsonning umri har bir soniyasi g'animat. Uni bekorcha ko'chada o'tirib o'tkazmasligimiz uchun shu yaxshi savobli amallar mana hozir tabriklarni eshitdik. Hayr baraka, yaxshilik, mehr oqibat bo'lishi uchun shunga harakat qilishimiz kerak. Xususan hazratni xonadonlarda ham bunday masalan Fotiha xonlik bo'lmasligini biz bildirib qo'ymoqchimiz. Chunki u kishi bid'atga qarshi edilar. Bunaqa ishlar bilan vaqtni ketkizib, bu bilan savob ham bo'lmaydi. Biz yana takror aytamiz. Hazratni ruhlari shod bo'lsin. Savobga ega bo'laylik desek, u kishining kitoblarini o'qiylik. U kishining kitoblarini farzandlarimizga o'qitaylik, ahliyalarimizga o'qitaylik. Mana ayollarning o'rtasida ham juda bid'atlar ko'p, ayniqsa hayit kunlarida. Hazratning kitoblarini o'qitaylik. Yana bir narsa esimdan chiqib qopti. Bu juda muhim Ismoiljon. Men bir oxirgi kun o'tmaslaridan oxirgi kun men kelgan edim uyga, esingizda bo'lsa. Hojaga siz bir joyga olib ketdingiz-ku, esingizda bormi? Bir kun oldin, o'shanda kelganimda men aytdimki, hazrat endi Qur'onni bilmasa, siyratni bilmasa bo'lmaydi. Bu suv bilan havodek. Shu hadis va hayot kitobingizdagi 19-chi mujallad, o'sha siyrat rasululloh alayhi vasallam siyratlari 495 juda ham chiroyli. Shuni alohida qilib kitob chiqarsangiz, iltimos. Hamma so'rayapti. Juda zarur bu. Payg'ambarimiz hadis hayotlarini, siyratlarni bilmasa dinni bilmaydi desam, bo'pti, juda yaxshi gapmi aytaman dedilar yigitlarga. Shu gap bo'layaptimi, yo'qmi? Shuni ham bir o'ylab ko'rsak, shu juda zarur siyrat. Ha, bor endi mana tarixi Muhammadiy boshqa, lekin bu kishiniki juda hamma kitoblar orqasida ro'yxatlari berilgan, hech qanaqa shak shubhasiz mustahkam ilmiy kitob bo'lganligi uchun iltimos qilardik. Shuni ham bir siyratni bir chiroyli qilib, katta harfda, yosh kattalar ham o'qisin. Hozir kitoblarni chiroyli chiqaryapsizlar. Katta harfda, katta salobatli qilib Rasululloh buni endi buni uyog'ini albatta talash bo'lib ketadi, yetmaydi. Alloh sizlarga xush kelsin. Shuni ham iltimos qilardim. Mana shu siyratlarni o'qib, kitoblarni o'qishlarini iltimos qilardik va bunday bid'at ishlar bilan shug'ullanib umrimizni o'tkazmasak yaxshi bo'lardi. Qimmatli ko'rsatmalaringiz uchun rahmat. So'z navbatini O'zbekiston musulmonlari diniy idorasi fatvo bo'limi mudiri Abdulhamid Hojakiyevga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah amma ba'd. Muhtaram azizlar, qadrli Anvar qori og'amizlar, muhtaram Abdulaxon akamiz. Ushbu nashriyotning barcha xodimlari, shayx janoblarini Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Navbatdagi bu ikki kitoblari, birinchisi mu'minning najoti, ya'ni Fasal zakot kitobi bo'lsa, ikkinchisi Открытое послание, ya'ni ochiq xatni rus tilidagi tarjimasi. Navbatdagi ikki kitoblari mana alhamdulillah Ramazon so'nggi kunlarda nashr etildi. Alloh taboraka va taolo bu kitoblarni shayx janoblari rahmatullohi alayhiga haqiqiy sadaqa-i joriya sifatida savoblarni yetkazib turgan bo'lsin. Bu kitobni birinchisi haqida aytadigan mulohazamiz, albatta O'zbekiston musulmonlari idorasi ham
Şu zakat doğrusu uzunun mahsus tezlerini bayan kılıp duradı. Ötken cümlede bu narsa çıktı. Lekin bu kitap elhamdülillah hamma üçün bir dasturul amal sıfatı da faydalık bulup kaladı öyleyimiz. Çünkü zakatka taalluklik barca uzun namıdan bilinip durdu mükemmel bulgalligi. Nuhte-i nazardan bu hususan yurtimizni zakatga qodir bo'lgan kishilari uchun nihoyatda foydali bo'lib qoladi deb o'ylayman. Ikkinchi kitob to'g'risidagi bizni bir bildiradigan mulohazamiz, alhamdulillah bu o'zbek tilidagisini boshqa joylarda yoki rus zamoni tarqalgan joylarda emas, aynan shu nashriyotda shu xatni o'zbek tilidagisini ruhiyatini yaxshi bilgan kishilar tomonidan tarjima qilinishi juda maqsadga muvofiq bo'lgan. Chunki buni ruhi, buni o'ziga xos tomonlari borligini yaxshi anglagan mana Alisherbek rahbarliklarda bu narsa amalga oshirilganligi bu kitobni darajasini, saviyasini yanada yuqori darajaga ko'tardi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu munosabat bilan barcha nashriyot xodimlariga mana shu kitoblarni vujudga keltirishda, tarjima qilishda xizmat qilayotgan farzandimiz ustoz Muhammad Amin va boshqa nomlarni biladirgan va bilmaydirgan va xususan bu nashriyotga rahbarlik qilayotgan Abdulbosit akamiz va boshqalarga Alloh taboraka va taolodan mana shunday ishlarni foydali amallarni bundan buyog'iga ham davomlik bo'lishi yo'lida Alloh taboraka va taolodan ularga fathu nusratlar tilab qolamiz. Alloh o'zi hifz-i himoyasi saqlasin deb qolamiz. Xudoy taolodan so'raymiz. Inshaalloh qorakam aytganlardek, bu kitoblar inshaalloh yetarli darajada har bir xonadonga kirib boradi degan umidimiz. E'tiborlari uchun rahmat. Qimmatli ko'rsatmalaringiz uchun tashakkur qoraka. Mehmonlarimizda biron fikr mulohaza yoki ko'rsatma nasihatlar bo'lsa marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah. Avvalambor bu tashkilotchilar da'vati uchun katta rahmat, salomat bo'linglar. Mana eng ulug' muborak itqum minan niron Ramazon oyini ulug' kechalarida ustozimiz mana shayx hazratlarini kitoblarini taqdimoti bo'lyapti. Hozir biz mana hammalarimiz bu yerda Mohi Sharif Ramazon oyini xatmi Qur'onlarda, masjidlarda mana o'zimga shaxsan birinchi safga chiqib xatm qilib oxiriga yetkazishligim nasib qilyapti. O'rta safda ham o'qiyapman. Orqada ham ba'zan ergashib o'qidim. Turli masjidlarda. Hazratimizning yo'qligini siz biz juda yaxshi his qilyapmiz, bilyapmiz. Alloh rahmat qilsin Hazratga. Mana ilmiy meroslarini mana davom etib shu duolarda sharofati bilan mana ko'p ulamolarimiz, ustozlarimiz juda chiroyli yaxshi nimalarni qilishyapti da'vatlarni. Lekin bitta narsadan xursand bo'ladigan tarafi, mana o'zim ko'rgan, sezgan narsam dinimizni, xalqimizni diniy savodi oshib ketyapti. Juda oshgan. Juda ham yaxshi. Mana shu yosh yigitlarni endi xatm Qur'onlarda Hazratni nomlarini zikr qilib duo qilish bordi. Biz o'zimiz qilyapmiz, mana siz qilyapsiz ko'p joyda. Ba'zi bir joylarda bo'lmay qoldi. Kecha Laylatul Qadr kechasida bir joyda o'tirsak, bir qancha yosh yigitlar, qoraqa bitta savolimiz bor. Bizning xatm Qur'onimizda Hazrat esga olinmay qoldi. Lekin men o'zim o'sha o'qiganim, eshitganimni hammasini Hazrat ruhlariga bag'ishladim, deydi. Qorakam o'sha Mo'minning meroji kitobini haqida Hazrat bilan gaplashgan paytlarida yonlari deydim, u kishining xursandchiliklari, Hazrat ham aynan shuni nimalarda nima qilib gapirdilar Qorakamga mos qilib turib. Ko'pchilik o'qib chiqqandan keyin Qoraka shu namoz haqida biz hech narsa bilmas ekanmiz, domlalar gapirishdi. Biz haqiqatan namoz haqida juda ko'p ma'lumotni shu kitobdan oldik. Ma'lumotimiz juda kam ekan o'zimizda deb turib, olib ma'ruzalarda ular foydalanib ishlatib xalqimizga juda chiroyli yetkazib berdi. Shu kitobni o'qigandan keyin xalqni namozxonligi ham ko'tarilib ketdi. Ko'pchilik ommadan namozga kirdi. Ko'pchilik mana shunaqangi haliga nimalarga qiziqish paydo bo'ldi. Endi
inşallah mana şu qilingan mehnat, xizmatlar avvalambor hazratimiz boshchiligida shuni Alloh rahmat qilsin. Qolgan shogirdlar, bu yerda xizmat qilayotganlar, hammalaringiz shu narsani bilinglarki, mana shu o'qilayotgan kitoblardan, ayni mana shu yerdagi bo'layotgan xizmatdan nafaqat biz O'zbekiston, qo'ni-qo'shni jumhuriyatlar, uni biz bilib turibmiz, Qirg'iziston, Tojikiston, yon atrofimizdagi masalan shu o'zbek zabon masalan qo'ni-qo'shni birodarlarimiz, mana rus tilida foydalanadiganlarni hammasi foydalanyapti bu narsadan. Juda katta manfaat bo'lyapti. Inshaalloh mana zakot haqida ham bugun mana bu kitobni ko'rib xursand bo'lib o'tiribman. Juda savol ko'p, ayni Ramazonda bu juda ko'payadi savol. Lekin mana shuni o'qigandan keyin inshaalloh yanagi yillarga buni samarasini Xudo xolasa mana shu namozxonlarda qancha ko'payayotganligida, xatm Qur'onga ixlos. Men hazratı vafatlarından keyin yana bir narsani alohida sezaman. Hozirdagi ummatdan xalq Qur'on o'qishga kirgan. Xatm Qur'on hazratga o'sha o'nlab, yuzlab, minglab bag'ishlanayotganda shu narsani ko'pchilik o'ziga shu narsadan ibrat oldida, shundan pand nasihat oldi. Bir olimni vafoti, vafotidan keyin ham mana bunaqangi yaxshilikka bir nimalari bo'lar ekanda, xizmatlari bo'lar ekan. O'nlab, yuzlab hozir mana masalan qaragam aytgandek yoshi ulug' 80 yoshi yo boshqa bir qanchalarni eshitamiz, bu xatm Qur'onlardan tashqari o'zlari ota-onasi uchun Qur'on o'qiydigan bo'ldi. Umumiy Qur'on, Qur'onxonlik, Qur'onni tilovat qilish kuchayib ketdi. Shu bilan birgalikda alohida xonadonlarda omonat bizga masalan ko'pincha hazrat bilan birga yurganligimiz uchun qaraga bizning uyimizda farzandlarimiz xatm qilyapti, qizlarimiz, o'zimizda xatm Qur'onlarimiz bor. Shularni bag'ishlab qo'yapmiz. Xudo uchun hazratimizni bir ruhi poklariga deb turib ba'zan shunaqa omonatlarni ham bizga shu yetkazib qo'yishadi. Endi bu mana qabristondagi holat hammamiz ko'rib turibmiz. Vodi butun vohadan atrofdan Qur'onni yetkazib kelib, qabr ustida bag'ishlab ketayotganlarning hisobi yo'q. Ikkinchi kitob ham juda ham mana masalan Открытие послание buni ochiq xat o'qiganlar, boshqa qilganlar yon atrofdan men ko'proq qo'ni-qo'shni jumhuriyatdagilar bilan gaplashganimda ular aytishadiki, o'zlaridagi ixtiloflarda sizlarda hazrat bor edi. Sizlardagi mana bizga haqiqatda biz o'sha 90-chi yillardagi ta'sir o'sha muftiy bo'lib O'rta Osiyo va Qozog'istonga tayinlanib ish boshlaganlarda bo'lgan ixtiloflardan ichida yurganmiz, xabarimiz bor. O'sha paytda bu kishi mana shu ixtiloflarga qarshi ahli sunna va jamoa, xususan Hanafiylik mazhabida mustahkam turishlikka juda katta xizmat qildilar. Bo'lmasam juda bizning xalqimizda ham shunaqanga nima yoshlarning ichida har xil toifalar qarakam aytmoqchi shunaqa nimalar ko'p edi. Lekin bu kishini shiorlari har bir kitobni ochganda mana ta'sir o'zlarini shiorlarini juda ham chiroyli keltirib qo'ygan. Mana shu shiorga mos inshaalloh hayot kechirib, shu kitoblarni o'qib, unga amal qilib, hayotimizga tatbiq qilib, u kishini padar buzruqlari, hoj dadamizni Muhammad Yusuf hoj dada, volidai mehribonlarini barcha mana qaynata Ismoil Maxdum shu kishini mana shunday olim bo'lib shakllanishiga xizmat qilgan ustozlarini inshaalloh duo qilib tursak, bu inshaalloh foydadan samaradan xoli bo'lmaydi. Hammalaringiz uchun e'tiborlaringiz uchun rahmat. Tutayotgan ro'zalarimizni, ibodatlarimizni Parvardigor o'zlariga xudo husnini qabul aylasin. Onadan tug'ilgan chaqaloqdek gunohlardan pok holatda chiqaylik. Inshaalloh kelasi yillar, undan keyin yana ko'p yillar mana shunday yaxshi kunlarda, muborak oylarda qarshi olib bu kitoblarda inshaalloh qarakam aytmoqchi soni ko'paysin, unga o'qiydigan o'quvchilari unga yarasha amal qiladiganlarni Parvardigor o'zi sonini ko'paytirishligini Parvardigorni o'zi nasib aylasin. Hazratimizga mana sadaqai joriya bo'lib oxiratlarda mana shundoq zodirohlar sizu bizlarga ham Parvardigor mana shuni savoblaridan nasibador bo'lishligimizni o'zi nasib aylasin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kelayotgan muborak Idul Fitr hammalaringiz uchun, hammamiz uchun, xalqimiz uchun, butun islom ummati uchun Parvardigorni o'zi muborak aylasin. Rahmat. Qimmatli fikr mulohazalaringiz va ko'rsatmalaringiz uchun tashakkur. Xolaka, hammalaringizga tashakkur bildiramiz. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun umid qilamizki, keyingi kitoblarimizni taqdimot marosimlarida ham siz azizlar bilan ko'rishamiz. Majlisimizning so'ngida so'nggi duoni Abdulhamid qorakadan qilib berish iltimos qilamiz. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الله تبارك وتعالى اشبو مجلسمزنا خير مجلس لردن قلقان بولسن
kitoblarni sohiblari bo'lgan shayx janoblarni Alloh taborak va taolo o'zi g'ariq rahmat, shoyista jannat qilgan bo'lsin. O'zlarga aytib o'tilgandek sadaqa joriya bo'lishligini nasib va ruzi aylagan bo'lsin. Mana shunday kitoblarni kelasi kunlarda yana shu nashr Hilol tomonidan bosilishi, tarqatilishida Alloh taborak va taolo hamma shu ishlarga mutasaddi va mas'ul bo'lganlarga nasib va ruzi aylagan bo'lsin. Alloh taborak va taolo bu majlisga tashrif buyurgan barcha aka-ukalarimiz, ustozlarimizni ham o'zi hifz-i himoyasida saqlagan bo'lsin. Allohumma robbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aman bilin.